rasululloh sallallohu alayhi vasallam anas ibn molik aytadilar men deydilar rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan axloqli insonni ko'rmaganman ya'ni darhaqiqat ollohning elchisi eng axloqli edilar lekin rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hayotlariga bo'lgan ulug' bir ta'rif demak azizlar alloh taolodan payg'ambarimiz alayhissalom axloqlari axloqli bo'lishlari barobarida yana axloqni so'ragan ekanlar allohim parvardigor ko'rinishimni yaratilishimni siymoyimni go'zal chiroyli qilganing kabi axloqimni ham chiroyli qilgin deb alloh taolodan so'rab turar ekanlar so'rashimiz kerak ekan bu ham sunnat ekan azizlar alloh taolodan axloqimizni chiroyli bo'lib turishligini shunga tavfiq berishligini alloh taolodan so'rab turaylik parvardigor axloqimni go'zal qilgin bad axloq bo'lib qolishdan o'zing panoh bergin deb turib alloh taolodan so'rab turishligimiz kerak bo'ladi yoki payg'ambarimiz alayhissalom aytdilarki sizlarga xabar beraymi dedilar menga qiyomatda eng yaqin turadiganingiz dedilar axloq jihatidan eng go'zalingiz dedilar eng axloqli ummat qiyomatda rasulullohga eng yaqin turadigan ummat eng ilmli bo'lganingiz demayaptilar eng ibodatli bo'lganingiz demayaptilar eng ko'p saxovatni qilganingiz demayaptilar dunyoda eng go'zal axloqli bo'lganingiz menga eng yaqin turadiganingiz deb rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat qilyaptilar oysha onamizdan sad ibn hisom ibn amir aytadilar sarvari koinotni oysha onamizdan axloqlari haqida so'radim shunda oysha onamiz sen dedilar mo'minun surasini o'qiganmisan dedilar ha o'qiganman dedim o'qi dedilar oysha onamiz mo'minun surasini o'qishni boshladim o'ninchi oyatiga yetganimda to'xta dedilar to'xtadim rasulullohning axloqlari shu edi dedilar azizlar borib bir ko'rib qo'yaylik mo'min surasini avvalgi o'nta oyatini oysha onamiz o'qitdilar to'xtadi dedilar to'xtaganlaridan keyin rasulullohning axloqlari shu edi dedilar payg'ambar alayhissalomni axloqlari qur'on edi kana xuluquhu al quron rasululloh tirik qur'on edilar o'sha qur'onda mo'min uchun nimaiki fazilatga olloh chorlagan bo'lsa hammasi rasulullohning fe'llarida namoyon bo'lgan edi sarvar koinot aytadilar go'zal axloqlarni itmomiga oxiriga yetkazish uchun yuborildim dedilar biz nima go'zal tarbiyani ko'rsak ko'zimiz quvnasa o'sha narsa rasulullohda bor payg'ambarimiz alayhissalom har qaysi jihatdan axloqda bizga namuna bo'lganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam xursand bo'lsalar chehralari ochilib ketardi ko'zlari quvnab ketardi agar xafa bo'lsalar chehralaridan bilinardi rasulullohni xursandchiliklari ham xafachiliklari ham chehralaridan bilinardi biz xafa bo'lsak og'zimizga chiqib ketadi koyib qo'yamiz o'zimizni farzandimizni eshaksan deymiz molsan ahmoqsan deymiz ibn molik aytadilar men deydilar rasulullohni to'qqiz yil xizmatlarida bo'ldim rasuli akram alayhissalomni menga eng og'ir gapirgan gaplari nimaga bunday qildingiz e degan ekanlar eng og'ir gap nimaga bunday qildingiz e degan ekanlar mana rasululloh sollallohu alayhi vasallam ijtimoiy odobda mana shunday bir namuna bo'lganlar yoki boshqa bir hadisda akmalul imanan ahsanu ahsanuhum mo'minlarni iymon jihatidan eng komili eng mukammali eng axloqi go'zali dedilar ana azizlar eng komil mo'min rasulullohning tariflari bo'yicha eng axloqi chiroyli mo'min mayli u mo'min masalan ish bilan jamoaga yetib kelolmas ba'zi birlar kabi juda ibodatga polvon bo'la olmas saxovatda imkoni yetmas lekin adab chiroyli bo'lsa eng mukammal mo'min mana shu mo'min bo'ladi rasulullohni axloqlari bilan axloqlanishimiz azizlar bizning zimmamizdagi eng katta albatta bu sunnat bo'ladi abdul hamid kish aytadilar hajar muhammad odam lekin odamlarga o'xshamagan odam odamlarni siz va bizni bir tosh desak muhammad yoqut Yaquod tosh yoqutga qarasangiz tosh demaysiz lekin tagi tosh baribir muhammad alayhissalomni hayotlarini o'rgansak rasulullohning hayotlariga kirib borsak bizni hayratimizga sig'maydi nahot shu odam inson naslidan mana shunday